Alaykum, aziz birodarlar, mana o'zi tushib chiqadigan горелка larimiz 200 ming so'm, kattaroq varianti 300 ming so'm. Mana ikki xil qozon ketadigan o'chog'imiz bor. Bunisi 450 ming, aylantirsangiz ikki xil tushadi. Keyin uch xil tushadigan o'chog'imiz bor. Bular juda qalin, 6 likda bo'lgan, narxi 1 million so'm. Gaz plitasi bilan o'choqlarimiz bor, bularni narxi 2 million so'm. Undan keyin o'zi yurar gaz plitalarimiz bor, juda qulay ishlangan, qalin materiallardan ishlangan, 10 yilga kafolat beramiz. Buni narxi 1 million so'm. Keyin yana boshqacha сетка li, горелка li qilinganlari bor. Bunimizni narxi ham 1 million so'm. Xohlasangiz, mana oyoqsizi bor, bunisi 800 ming. Xohlagan joyingizga o'rnatib olaverasiz. Keyin mana oltitasi birda o'choqlarimiz bor, qalin listdan qilingan, sakkizli listda bo'lgan, 10 yilga kafolat beramiz. Buni narxi 1 million 700 ming. Keyin gaz горелка si bilan komplekti bor, gulli qilib ishlaganmiz. Buni narxi 3 million so'm. Keyin to'rttasi birda o'chog'imiz bor. Buni narxi 1 million 400 ming. Vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmati 200 ming, voha tomonlarga 300 ming bo'ladi. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.